Qassob ko'payib ketsa, anu so'yar, manu so'yar deb mol harom bo'lib qolar ekan. Jon berayotgan molni anu qassob ko'payib ketib qolsa, chala mulla ham ko'payib ketdi. Hech qancha ilmga ega emas. Bunaqa deb o'zidan o'zi hukm chiqazib, din ilmi Tinch okeani bor-u, o'shandan ham ko'p din ilmini yetuk o'qib, chuqur tushunmaguncha din diyonatdan fatvo berib, bir narsalarni gapirib yuborishlik mumkin emas. Fiqh ilmi bor, usulul fiqh. Shariatda nihoyatda usulul fiqhga katta e'tibor beriladi. Bu kitoblarni o'qib chiqqanmisiz? Ijmo, qiyos deganlari bor. Biz qiyosga ko'nmaymiz deydiganlar ham bor. Qiyossiz ish bo'lmaydi. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning mana muborak so'zlaridan, qiyos ilmidan keltiray misol. Hazrati Umar so'radilar: "Ya Rasululloh, Ramazonda ro'za tutib xotinimni o'psam ro'za sinadimi, sinmaydimi?" dedilar. Tahorat qilyotib og'zingni chaysang ro'zang sinadimi, sinmaydimi dedilar. Sinmaydi. O'sha og'izni suvda chayqagandaqa misol dedilar. Bir ayol kelib: "Ya Rasululloh, jonim fido bo'lsin sizga sallallohu alayhi vasallam, mani otam qarib qolgan, otamni o'rnida haj badal qilsam bo'ladimi?" dedilar. Otangni qarzini to'lasang bo'ladimi dedilar. Ha, otamni qarzini to'lasam, Allohning oldidagi qarzini unchinin to'laganing zo'r bo'ladi dedilar. Qiyos. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning oldilariga bir eri xotin keldi. 6 ta bolamiz oq edi, mana bu bola qoraroq tug'ilib qoldi dedi. Man shubha bo'lyapti dedi hali odam. 5 ta bolam oqish, 6-chisi bug'doyrang qoraroq tug'ilib qoldi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Nechta tuyang bor?" dedilar. 7 ta tuyam bor dedilar. Rangi qanaqa dedi. 6 tasi qizg'ish, bittasi kulrang dedilar. Kulrangi nima kulrang bo'lib qolgan deganda, tuyalarni qon almashadigan paytida issig'i ko'proq bo'lib ketib shunday bo'ladi. Odamzodda ham shunaqa bo'ladi dedilar. Buni qiyos ilmi deydi. Alloh ham Qur'onda xamir dedi. Bitta bug'doydan bo'lgan aroqni gapirdi. Xamir harom bo'ldi deb. Shu xamir nimaga harom? Harom mas qiladiganligi uchun. O'shandan nimaiki insonni mas qilsa harom bo'lib ketilinadi. Buni qiyos deydi.